assalomu alaykum aziz o'quvchilar bugun biz 9 sinfda biologiya fanidan mavzumiz odamda uchraydigan irsiy kasalliklar aziz o'quvchilar hozirgi kunning eng dolzarb ya'ni tibbiyotimizning dolzarb muammolaridan biri irsiy kasalliklarni davolash va uning oldini olishdir chunki hozirgi kun ekologiyani buzilishlari turli mutatsiyalarning bo'lishi natijasida irsiy kasalliklarning soni juda ham ortib ketgan shu kungacha ikki mingdan ortiq irsiy kasalliklar aniqlangan demak bugun biz darsimizda genom mutatsiyalari xromosoma mutatsiyalari tufayli paydo bo'ladigan irsiy kasalliklar gen mutatsiyalari tufayli paydo bo'ladigan irsiy kasalliklar aziz o'quvchilar dastlab o'tilgan mavzumizni ozgina mustahkamlab olamiz birinchi savol odamdagi qobiliyat istidod va boshqa fazilatlarning rivojlanishi irsiy omillarga bog'liq ekanligini qaysi genetik usul bilan o'rganiladi demak javob genealogik usul keyingi savolimiz bitta tuxum hujayradan rivojlangan egizaklar qanday bo'ladi aziz o'quvchilar o'tgan darsda biz egzaklar ularning usuli haqida ma'lumotlarga ega bo'lgan edik demak bitta tuxum hujayradan rivojlangan egzaklar bir jinsli va bir biriga nihoyatda o'xshash bo'ladi sog'lom va kasal odamlarda xromosomalar soni va tuzilishini maxsus mikroskoplar yordamida qiyosiy o'rganadigan usul qanday nomlanadi demak javob sito genetik usul hozirgi kunda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek tibbiyot genetikasining dolzarb vazifalari avvalo irsiy kasalliklarni oldini olish demak asosiy vazifalardan yana biri odamlarda mutatsiyalarning yuzasidan kelish sabablarini aniqlash ularni yuzaga keltiruvchi omillar jumlasiga odam irsiyatiga salbiy ta'sir etuvchi radiatsiya nurlari va har xil kimyoviy mutagen moddalar kiradi irsiy kasalliklarning oldini olish va davolash metodlarini yaratishdan iborat demak bu tibbiyot genetikasining asosiy dolzarb vazifalaridir biz hozirgi kunda irsiy kasalliklarni gen kasalliklariga va xromosoma kasalliklariga ajratamiz dastlab gen kasalliklari odamning autosomalari jinsiy bo'lmagan xromosomalarda joylashgan genlar mutatsiyasi oqibatida yuzaga keladigan dominant holda nasldan naslga o'tadigan irsiy kasalliklar jumlasiga quyidagilar kirish mumkin ya'ni sindaktiliya polidaktiliya va mikrosefaliya gen kasalliklardan biz dastlab retsessiv gen kasalliklari bilan tanishamiz retsessiv gen kasalliklari asosan yashirin ko'rinishda bo'ladi getrozigota holda fenotipda namoyon bo'lmay yashirin holda faoliyatsiz bo'lib kasallik rivojlanmaydi

ya'ni asosan dnk tarkibidagi aminokislotalarning o'zaro peptid bog'larining o'zgarishi natijasida mana shunday gen mutatsiyalari kelib chiqishi mumkin kasalliklar turiga qarab autosoma dominant autosom retsessiv va jinsi x yoki Y xromosomaga birikkan bo'ladi shunday kasalliklardan ya'ni gen kasalliklaridan biri fenil ketanuriya bu kasallik asosan chaqaloqlarda bo'ladi har 10 mingta chaqaloqlardan shunday kasallik bilan tug'iladi ya'ni retsessiv holda irsiylanadi aminokislotalarning almashuvining buzilishi asosan fenil analinning ko'p hosil bo'lishi miyaning shakllanishi buziladi tutqanoq terisining rangi o'zgaradi va aqli zaif bo'ladi keyingi gen kasalligimiz polidaktiliya rasmda ko'rib turganingizdek ko'p barmoqlilik bu dominant holda irsiylanadi keyingi kasalligimiz esa sindaktiliya bu kasalligimiz ham gen kasalliklar jumlasiga kiradi qo'l va oyoq barmoqlarining parda hosil qilib qo'shilishi bunda dominant holda irsiylanadi keyingi kasalligimiz gemofiliya gemofiliya asosan retsessiv holda irsiylanadi ya'ni bu kasallikda qonning evuvchanligi keskin susayib qoladi qonlarning ya'ni qon tarkibida asosan qonning ivish vazifasini trombotsitlar bajaradi ushbu kasallikda trombositlarning miqdori juda ham kam bo'ladi keyingi kasalligimiz braxe ya'ni kalta barmoqlilik bu dominant holda irsiylanadi bu yerda sog'lom barmoqlarni va kalta barmoqlarni rasmda ko'rib turibsiz keyingi kasalligimiz ham gen kasalliklari ya'ni daltonizm asosan retsissiv holda irsiylanadi daltonizm ya'ni rang ajrata olmaslik daltoniklar qizil va yashil rangni ajrata olmaydi quyidagi suratda biz normal holatda ko'zning ko'rishi va daltoniklarning ko'zini ko'rishi tasvirlangan yana ret bizda gen kasalliklarimizdan biri albinizm retseptiv holda irsiylanadi organizmda melanin pigmenti tug'ma bo'lmaydi bu kasalliklarda asosan mana rasmda ko'rib turganingizdek o'simliklarda ham hayvonlarda ham va odamlarda ham uchraydi odamdagi xromosoma kasalliklari tibbiyot genetikasida sitogenetik metodni samarali qo'llash natijasida odamda xromosomalar soni hamda ularning tuzilishining o'zgarishi bilan bog'liq anchagina irsiy kasalliklar bor ekanligi aniqlangan mutatsiya atamasini fanga birinchi bo'lib gollandiyalik genetik olim de friz kiritdi shunday demak hodisalardan biri ya'ni anyoplaidiya ya'ni bunda xromosomalar sonining ortishi yoki kamayishi keyingisi hodisa poliplaidiya bunda esa xromosomalar sonining karra ortishi ya'ni 2, 3 yoki 4 karra ortgan bo'ladi mutatsiyalar kelib chiqish sabablariga ko'ra ikki xil bo'ladi birinchisi spontan ya'ni sababi aniq emas ikkinchisi esa industirlangan ya'ni bu yerda fizik kimyoviy va biologik bo'lishi mumkin ta'sirlar fizik ta'sirlarga radioaktiv nurlar rentgen nurlari va harorat kimyoviy ta'sirlarga organik va anorganik moddalar biologik ta'sirlarga viruslar va toksinlar kiradi erkak va ayollar xromosomasining normal ko'rinishi ayollarda 22 juft 23 juft X va X. erkaklarda 22 juft va 23 juft X va Y ko'rinishda xromosomalarning sonining o'zgarishi bilan bog'liq bo'lgan hodisalar birinchisi poliploidiya. hujayra genomining yuqorida ta'kidlaganimdek ikki hissa ortishi ya'ni 3 karra 4 va 5 karra keyingi xossa getroploidiya anioploidiya ham deyiladi gaploid to'plamdagi xromosomalardan birortasining sonining o'zgarib qolishi xromosoma mutatsiyalaridan Down sindromi kasalligi Down sindromi kasalligida asosan 21 juft gomologik xromosomaning bittaga oshib ketishi ya'ni trisomik bo'lishi kuzatiladi buning oqibatida bemorning diploid holatidagi ya'ni 2n xromosomalar soni odatdagidek 46 ta emas balki 47 ta bo'ladi Down kasalligini asosiy sabablarda yana biri ulardagi onalarning tug'ish yoshi ya'ni agar 30 yoshdan yoki 45 yoshdan tug'ish yoshida mana shu down kasalligi juda ko'p uchrash ehtimolligi bor keyingi biz xromosoma kasalliklardan shershevskiy Turner sindromi ya'ni X xromosomaning bittaga kamayishi sfins bo'yni qanotda o'xshagan qisqa bo'yin bunday ayollarning bo'yi juda past bo'ladi bo'yni esa juda qisqa bo'ladi bu kasallik faqat ayollarda uchraydi jinsiy organlari ya'ni tuxumdon rivojlanmagan bo'ladi keyingi kasalligimiz esa klayn felter sindromi bu kasallik faqat erkaklarda uchraydi ya'ni karyotip erkaklar jinsiy hujayralarning soni ko'rinishi ya'ni 47 ta XXY yoki 49 ta k ik ik igrik igrik bo'ladi bu kasallikda uzun bo'y jismoniy va aqliy jihatdan g'ayritabiiy qo'l va oyoqlari haddan tashqari uzun jinsiy bezlarning rivojlanishi esa buziladi balog'atga yetish davridan boshlab aqliy qoloqlik yuzaga keladi aziz o'quvchilar bugungi mavzumizni quyidagi savollar bilan mustahkamlab olamiz demak quyidagi kasalliklar orasida qaysi biri xromosoma kasalligi gemofiliya далтанизм, фенилкетонурия, даун синдрома. Ойлап көрің. Демек жауап даун синдрома. Кеңгі савалымыз, Қуйidagi касалликлар арасында қайсы бірі ген касаллигі? Даун синдромы, фенилкетонурия, Клайнфельтер синдрома, Шершевский тернер. Демек жауап fenil ketanuriya uyga vazifa birinchi quyidagi savollarga javob yozish tibbiyot genetikasining asosiy vazifasi nimalardan iborat ikkinchi savolimiz odamdagi xromosoma kasalliklarining sababi nima va uchinchi savolimiz odamda uchraydigan gen kasalliklariga misollar keltiring shuningdek bugungi darsimizni yakunlaymiz e'tiboringiz uchun rahmat